Assalomu alaykum, qadri baland qadrdonlar. Egizakni zo'ridan so'raganlar akalar. Ikkala bolasi ham sog'liq. Enasi 4 tishga o'tgan akalar, постоянно ikkita tug'adigan. Bishkekdan kelgan Арашан порода miz akalar, egizakchisidan. Весовой dan oqtarganlarga akalar. Xudo xohlasa, yaxshi niyatda qo'y qilaman deganlarga akalar. Bitta tishini ochib ko'rsatingchi janovorni. Tishlari ham akalar mana 4 tishga o'tgan. Xudo xohlasa, mana shu ikkinchi bolalari. Yaxshi niyatda qo'y qilaman degan akalarimiz bo'lsa, ekran ostiga telefon nomerlarini qo'yib qo'yamiz akalar. Layklarni ayamaymiz, kommentariyalarda fikrlar bo'lsa bildiraverasizlar akalar. Удар idan boqaman deganlarga uzunligi akalar 1 metr. Bo'yi 90 ga yaqin akalar. Xudo xohlasa, telefon qilib chiqaverasizlar, Telegram orqali qolgan narsalar tashlab berilaveradi. Iloji boricha akalar layklarni ayamaymiz, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Ikkinchi partiyamizga ikki dona qo'chqorimiz bor, uni ham qo'yib beramiz. Akalar, Qirg'izdan kelgan qo'chqorlarimiz sog'liqqa qo'shsa bo'laveradigan mana oq bulutidan bitta, bitta qorasidan akalar. Janovorlar o'ta go'zal. Samarqandgacha akalar bularni ham доставка qilib berilaveradi. Xudo xohlasa Samarqandgacha 20 millionga доставка qilib beramiz. Ikkala qo'chqorimiz juda urug'bop jonivorlar. Hamma yo'g'i joyida jonivorlar. Bitta tishlarini ko'rsatib bering, Mustafa obi. Ikki. Narigisini ham ko'rsat. Ikki yashar akalar. Ko'kraklar nima deyapti? Otilib chiqqan ko'kraklar ham akalar. Akalar 20 million xayri bor. Samarqandgacha доставка miz bor. Bemalol telefon qilib savdolashaverasizlar. Sizlarga qo'ylarni удар larni ko'rsatib beryapti. Go'zallarini. Iloji boricha akalar layklarni ayamaymiz, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Birinchilardan bo'lib ko'rishni nasib qiladi akalar.